Kachmen yana budkaga qaytdi. Oppa. Voy jalab. Shu kelishini qarang, haromini. Брат, to'g'risini ayting, chichib yubordingizmi, yo'qmi? San chichib qo'yding, o'tirishing kerak edi jichchani o'sha yerda. Yo'q, yetadi, o'zi нормально o'tirdim, jigar. O'tiraverishi kerak edi yana jichcha. Ha, yo'q, jigar, mayli, keyingi safar o'tiraman endi. Ketdi, mana musulmonni stilida первый лицо yoqamiz. Ye? Na bo'ldi, брат, yetib keldingiz, oxirgi joyingiz shu. I i i. Yo'q, брат, senator fanati emasmisiz? Cho'qoshdingiz. Мужик lar центр tushadida, faqat ko'ryapsizlarmi? Mana, mana bitta мужик. Ko'ryapsanmi? O'lib ketsa ham bor-ku, tushyapti. Брат, ne umidlarda kirib ketmoqchi edi. Labbay, jigar. Ro'zamisiz? Конечно, jigar, ro'zaman, ha. Agar arqadan orqaga ro'zaga otilib ketsin. E, bo'ldi, jigar, gap yo'q. От души. Jigar, chiqib beraman o'zim, chiqing. Qaranglar, hozir zo'r narsa bo'ladi. Keyinroq o'ynaymiz. Maylimi? Без правила ajraling. Oppa, dugonalarni chopdi. Gap yo'q. Endi meni chaqiradi. Ko'rasizlar, мужик da bu.